Olmaliq kon metallurgiya kombinatida sog'lomlashtirish tadbirlari nafaqat bo'linmalar, balki ijtimoiy obyektlarda ham tashkil etib kelinadi. Ijtimoiy obyektlar boshqarmasi maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufidagi bog'chalarda bu borada qator tashabbuslar yo'lga qo'yilgan. Ulardan biri Spartakiada bahslaridir. An'anaga sodiq qolgan holda joriy yilda ham maktabgacha ta'lim tashkilotlari o'rtasida olimpiada sport musobaqalari tashkil etildi. Ushbu olimpiada sport musobaqalarida qura tashlash yo'li orqali maktabgacha ta'lim tashkilotlari o'zaro musobaqalashmoqda. Ushbu olimpiada o'yinlari bizda mart oyida boshlanib, sentyabr oyigacha davom etadi. Nafaqat bolajonlar, balki maktabgacha ta'lim tashkilotlari ishchi xodimlarining ham ishtiroki ta'minlangan quvnoq startlar, estafeta o'yinlari bog'chalarda sog'lom turmush tarzini targ'ib etish va ularni rag'batlantirishga yo'naltirilgan. Mana bugun qura tashlash yo'li orqali tanlangan birinchi jamoamizlarning sport musobaqalari bo'lib o'tdi. Bizda bugungi o'yinimizda 33-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda 35-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti jamoalari o'zaro bahslashdi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyalanuvchi bolalari 5ta shart asosida o'zaro bahslashdi. Maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari esa o'zaro 4ta shart bo'yicha o'zaro bahslashdi. Bahslarda 33-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining mushketiyorlar hamda 35-chi bog'chaning Adidas jamoalari ishtirok etdi. 6-7 yoshli bolajonlardan iborat guruhlar halqadan o'tish, to'pni savatga olib borish, qoshiqqa joylangan tennis koptokchasi bilan yurish, to'p va samokatda raqibdan o'zish kabi bahslarda katta qiziqish bilan ishtirok etishdi. Bahslarda tarbiyachi va musiqa rahbarlari ham ishtirok etdi. Ular o'rtasida qopda yugurish, to'p bilan manzilga yetib borish hamda arqonda tortishish kabi musobaqalar bo'lib o'tdi. Bugungi sport musobaqamizda 35-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari hamda tarbiyalanuvchilari g'olib deb aniqlandi hamda keyingi jamoa bilan bellashish imkoniyatini qo'lga kiritishdi. Shu tariqa quvnoq startlar qiziqarli, yorqin va tomoshabob tarzda yakunlandi. Musobaqalar davomida musiqali tayyorgarlik, raqs battlelari tarbiyachi va tarbiyalanuvchilarga ham yuqori kayfiyat bag'ishlay oldi. Bunday tashabbuslarda Olmaliq kon metallurgiya kombinatining barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlari ishtiroki ta'minlanadi.